17 yuan, ya'ni bizni pulga 29.700 so'mga bunaqa original ona bola sochiq olishimiz mumkin. Do'stlar, mana hozir sizlarga eng zo'rlari, eng chechaklardek dahshatlarni mana bolasi, mana onasi. Kimga kerak bo'lsa, hozir men 100 ta oldim. Zakazlar bor edi, endi to'lovlarni qilinglar. Kimga nechta kerakligini aytinglar, sirazi bulardan ham bosib olamiz. Aka 100 ta beraverasiz, nima? Aralash qilaylik, rasvetka qilib. Hop, keyin mana sochiq do'kondamiz biz umumiy hisobda. Qanaqa sochiq kerak, kimga qanaqadir. Biz Yangiqo'rg'onda Ansor savdo majmuasidan bir hoji onamizdan zakaz olganmiz. Biz sochiq olib borishimiz kerak. Endi o'shanga biz qanaqa sochiqlar olaylik ekan deb yuribmiz. Mana ularni ham hozir narxini. Bu uning eng arzon varianti nechta bor? Eng arzon varianti 30 yuan chiqadi. 30 yuan. Ona bolasi. Ha, ona bolasi chiqar shunda. 30 nimasichi buni? O'rtachasi eng qimmati. O'rtachasi 35 chiqadi. 3 xilmi, 2 xilmi? Narximi? Narxi 45 xil. 35 bo'ladigan bo'lsa, bunda nechta hozir? Hop, 35 bo'lsa 61 mingga to'g'ri kelar ekan. Bunda nechta? 2 ta. Yo'q, uni sumkasida. 6 ta. 6 ta bo'ladimi buni? Ha. Hop, 6 ko'paygan 61 ming. 366 mingga to'g'ri kelar ekan. Bu pashta O'zbekiston narxi bilan bir xil ekanda bu. Yo bu tozarog'i, yaxshirog'imi? Men tushunmayman-da endi sochiqni. Davay, akalar bilan yozinglar, mana bu bilan mana bu. Mana shu, короче, komplekt bo'lyapti. 366 mingga to'g'ri kelar ekan. Xullas, mana shu ikkitasi. Kerak bo'lsa aytinglar, hozir xudo xolasa shu qatordamiz. Shu sochiq, spetsialniy sochiq magazinga kirganmiz. Bunaqalardan endi ko'ryapsiz, mana. Men umrimda hayolimga kelmagan sochiqlar ham bor ekan lekin.